Salam ekran aldidagi aziz ko'rmanlar. Salam keng to'rdoshlar. Ko'rayotganinglar Şinjan Sedef Sodiçeklik Mesuliyet Şirketi tajdorligidagi 4-qaror Ipak Yo'li sadosi programmasi. Biz zoriqib kutgan paytlar yetib keldi. Albatta bizning bu sahnimizda yana o'xshamagan mayirlarimiz o'zlarining har xil uslubdagi naqshlarini biz uchun sunish oldida turibdi. Şinjan Sedef Sodiçeklik Mesuliyet Şirketi bizning bu qadimgi programmamizning tajdorligini oldi. Bu shirkatga minnatdorligimizni bildirish bilan birga bu programmamizni Şinjan Aylınaz guruhi alayda talab qilgan sizlarga minnatdorligimizni bildiramiz. Bu programımız bilan Şinjan El-Nuri Yezigilik Fan Texnika Taraqqiyot Cheklik Şirketi strategik hamkorlashgan. Sizlarga ko'pdan ko'p rahmat. Şinjan Qaydu Yemeklik Cheklik Mas'uliyat Şirketi programımızga yaqindan yordam bergan. Sizlarga minnatdorligimizni bildiramiz. Beijing Tashqin xalqaro pay kontrol guruhi tartuq yurishlik kolalari programmamizni alayda qo'lladi. Ko'p minnatdormiz. Qadrli do'stlar, Badam Lavi Attitali Şinjanlıqlarning mahorat ko'rsatuvchisi darhol har qaysi cho'ng yanfon aptikallardan Badam Lavini izlab qochilab, yanfoningiz orqali kursantlarning katta mahoratlarini ko'rishni unutib qolmang. Undan boshqa programmamizni Şinjan Radio Televiziya Tori Aynak Talla televiziyasida mi ko'ra olasiz? İsrofchilikqa qarshi turish har bir fuqaroning majburiyati. İsrofchilikqa qarshi turishni o'zimizdan boshlaylik. Sen birden yüzünle dap kılıp yer qarab tursan bo'ldi. Bu inimiz bilan bir ish qilsak, texmi yaxshi naqshlarni qilib ketgidekmiz deb o'ylagan o'yda men o'rindiq aylandim. Shu butun badanimiz, shu muzikamiz har kuni mashg'ulotda, jiddiy holatda ishlab turish kerak. Boshqacharak maqtasanmi bo'ladi, o'xshamaydigan qilib. Biroq ko'p maqtashdan men amaliy sen bilan hamkorlashib Endi bugungi mushu hozirgi vaqtdagi mushu tanlashing endi bu Ipak Yo'li sadosi programmasi tugagicha emas. Xili bir mezgillargacha sening san'at hayotingga ta'sir qiladigan bir ish bu. Bunaqa bo'lsa to'ytil ustozini biraqlam nurg'un bilimlarni o'rgangim bor. Ashtaq qilyapmiz. Onunga bo'lmaydi. Hozir shu birning dardini tatadigan joyimi bu? Bo'lmaydi. O'zingning ko'nglida bir san bormi-da? Meningki oxirgi tanlashim Mevlam Mehmet'in ustoz. Mübarek bulsun. Mahirimiz Abdujabbor Ali, Mevlan Memtimin Tartuq gruppasiga tanlandı. Ovozingizdan munglarga cho'msak, naqshingizdagi bayonlardan tog' daryo, cheksiz jahonni bir kezib kelgandek bo'ldi. Kuylarga aylangan hikoyalar muhabbat to'rimizdan o'rin olsa, siz uni kuyligichi xandon bo'ldingiz. Rishtimiz bog'lansin, kuyingiz har dillarda qoldi. Sahnaga mikrofonni olib chiqqan vaqtimda shunda jiddiylik bo'ldi, muzika chiqqandan keyin o'zimning jiddiyligini pasaytib oldim. Ustozlarmi to'tilisi menga o'rildi. Mening eng xursand bo'lgan yerim ustozlarningki mening naqshamdagi ketkizib qo'ygan kamchiligimni emas, meningki tirishchanligimni, ortiqchiligimni bayqagandan bak suyundim. Bundan keyin texmi tirishish, texmi olg'a besish, ustozlardan texmi zo'r bilimlarni elish qaroriga keldim. Abdujabbor shu xotanning kona qadimiy mo'ng ahanglardan birini bizga nihoyat chiroyli hissiyot bilan yetkazdi bugun. Albatta ko'rman do'stlarimizning bildim, mening shu kona qadimiy kuy ahanglarga taqobil turish kuchim yo'q. O'rindiq aylandimay amalim yo'q. Chunki men o'zim bek yaxshi ko'rmayman bundaq kona qadimiy naqshlarni o'zimga aytib qo'yman. Abdujabborning shu muzikani bitirib qilish, aytish jihatdagi ba'zi taraflardan men shu ikkimizda bir o'rtoqlik bor deb his qildim. Ta'limga Abdujabbormi to'rt ustozning ichida meni tanladi. Meningcha shundoq o'rtoq nishonliklarning tepishqini yaxshi biz keyingi yo'llarni yaxshi mangalaymiz deb. Adaş ishlatganing qaysi attir, nimada payzpraydi? Men attirjashmadim. Sadafning Warstar markasidagi lavsurxim shunda puraydi da. Biz hozir Ollarimning onasi. Men Izhor Muxtar, G'uljinoyasidan keldim. Bu yerga kelishimlik maqsad ustozlar bilan ko'rishib, ustozlarning haqiqiy bir bilimlarini egallab, o'zimning joriy qildira oladigan bilimlarimni joriy qildirib, o'zimning namoyandlik qilib, o'zimni
özümde bir sınap bakmakçı болып geldim hem de. Ben burundulamda sanatga bek iştiyaqım var hem de. Tug'ilib cho'ng bo'lsam shu atrofimizda men tug'ilgan yezdili san'atchilar bek ko'p chiqqan ekan. Shu ashlarning naqsh muzikalarini anglab, huzurlanib, shuning bilan bu san'atga bo'lgan alohida bir qizg'inlik paydo bo'lib menda. Shuning bilan qizg'in tirishib, shu kunlargacha bir necha ijodiyat naqshlarini chiqardim, jamiyatga taqatdim, jamiyatda olqishlarim erishgan bo'ldi. Bu da navbatda shu İpek yo'lining 4-qarorida kelib, barliq ustozlar bilan ko'rishib, yana bir o'zimni bir joriy qildiray degan maqsadda İpek yo'li sadosiga keldim. Agar 4 ustozning hammasi siz uchun o'rilsa, siz kimni tanlaysiz? Rayonimizda yemeklik ve tetkik sahasida serkerdilik rol oynayotgan Şinjan Qaydu yemeklik çeklik mesuliyet şirketi mahirlerimizga omad tilaydi. Japalani ten tapkan elleyna oxsikan Japalani ten tapkan elleyna oxsikan Kir yugan hem nan yakkan nan yakan ballarımın anısı ballarımın anısı Keşitip seher kopkan atam köğünü utkan anam yolunu tutkan ballarımın anısı Keşitip seher kopkan atam köğünü utkan Japalani ten tapkan Oğlumay tanlar atkan
Qanat emes can kakkan ballarımning anısı Qanat emes can kakkan ballarımning anısı Can anamның varısı Salam hörmətlik əziz ustazlar. Mən Güzel G'oljinoyevdan kelgan İzhar Muxtar bo'laman. İzhar. Vah, acayip izhar qilding-da bu naqshini bizga. Savaqdoshlarni tanlaymiz deb o'tirib, ballarning onasini seg'ingancha va. Naqshi joy, shuna bular hech ikkilanmasdilar. Har bir qitim ballarimning onasi desang, birisi o'rildi qara. Ballarimning onasi degandikin shu o'g'illar o'rildi-ki buningga. Dadasining gibi bo'lmagandikin Aygül maqitim tuttuğa o'xshaydi. Huzurlanib, anglab içi kirkit qaptimi. Ey, ancha-muncha chiqib turanglar demidimmi? Bo'ldi. İzhar inim acayip etib berdim bu naqshini. Bu naqshini men anglamabdi ekanman. Bu ijodchisi kim bu naqshning? Buning ijodchisi o'zim. O'zingmi? Tekstini o'zim yozgan. Ahanım özüm işte. Belki yaxşı. Yaxşı. Ayollarning jafosini his qilgan, ayollarni hurmatlagan, Vay yo'q, men gapim tugamaganti. Ma'qul. Oningdan ansirmsan bu. Aylanmagan ekan. Ondan bu naqsha shu o'zing yozg'achqa muzikasini, tekstini. Endi bu naqshining endi bu tema jiq uchurmaydi. Hem de bu ballarımızdan anısı aşında öyde ecri en cık, öyge can köydürülgan. Cık Allah'da ecri nezerge toluk ilmay kalıdıgan. Onun kendinden bazı yokup kağa vaxtlarda andın raurus kadri bilindigan. Ben bu 15 gün boldu müşnaqsın etqide köp kettim. Hakikaten yaxşı bir tema. Bir erkek etqidek yaxşı tema. Men bek ta'sirlandim bu naqshidan. Qag'ini men seni mushada kutaman. Oldimizga birga mangsaq deyman. Qaga ustozlarning gapini anglaylar. Izharjonninki ballarimning onasi degan naqshini anglab bek huzurlandim. Chunki xuddi Mavlonjon degandek, men bu yaqin arada shu pat yaqinlam ayolim ballarimning onasi ishlab qilib, birinchi sepda 50 gün aldı keyinde ballarımga hem ana hem dada bo'lib baxtımçı. Demek men bu naqshininki mazmuniga bir cho'kdim. Analarning haqiqatan qahramon analar ekanligini his qilib yetdim. Bu naqshiga aprin aytmay turmayman, bek yaxshi chiqibdi. Ta'mimi shunday yaxshi, ahami shunday yaxshi. Biz davomli yana mush sahnada sizni ko'rishni kutimiz, shunga o'rinda qaylandirdim. Rahmat. Zarfkam. Rasma naqsha acayip bir yerlerge kelip abay degandek bizga yaman çöktü zaten. Miş boynumuz kegiş çöktük manaqsha. Yaxşı o'rinda o'qib manaqsha. Yaxşı o'rinda oldi. Rahmat. Her qaysi taraflardan bo'lsin, bu naqsh to'g'riliq men onu bunu degan jarayonlar bo'lsa, men ko'rpamni kelgandan keyin asta-asta o jarayonlarni to'liqlab ketaman. Muqim bo'lib ketdimi? Muqim bo'lib ketdimi? Endi tamg'in elib men shu bir suruqlarni tayyor qilyapman endi. Kelgandan keyin endi qolgan azraqlar pishkaylava. Endi Zarfkam yo'l o'xshab qoladi ekan Zarfkam bilan. Fikanlık ha? Bağıçkaya billah. Bağıçkaya şu anca munca bo'lib qolgandek turmas hamda. Bu inimizning bir daryoning suyini. Bu inimizning ovozi-chu,
Hem ustazga mı tushdigandek bir ovoz bilan. To'g'ri deysan. Umi bayirib, ba. Tushmisimi tushirib yetalaysan-da. Mevlan gap. Ha? Tugilganmidi taqa. Me ustoz o'zlari deysizlar. Gap bo'lsa. Men shuni demak istadim. Aldı aşağı bir şey ağrımız tügü diye dolu. Oturup kıstırıp koyduğun maktaşlarımı yok, azdırışlarımı yok. Bana o çıkal demiş gep söz. Ha bu de. Bunda olsun bu de. Hem de ben de üzerimi tutup da salmak kıyafeti değmem. Ahırk peyt olup kaldı zar. Çıkıp da ödep gittim bayamın ayağa. Akıllık zar onda işler. Bu işinizlik yakşı tallap sekiniga çıqa adam hem de yakşı ustazın çokum tallalaydı deb işini me özününki yolunu bil etme alaydıgan. Bu degenim herkes yani bir agahlandırış. Menli yakşı ustaz emas. Hemmimiz özümüzge xas ustazlar. Hemmimiz yani bir gap mening şuarım şu, bu sanat şeydalar üçün xizmat qilamiz deb o'tdagan ustazlar. Shuni to'g'ri tallalaydigan ishlar. Tashnametning bizdan birdan bir ortiq yeri İl deryasının suyunu içip Jutluğun deryanın fakat gibi olmadı de. Gopu bir yerde olmadı de. Ya su içkendikin çok umaşda Ya sen avaz çıkarma içip kalgan solum bu aka. İnsançılık. Poldon kılıp soğuk içken bu okuyacaklar sen. Ya o ina. Biz koltuğlar düşken çağlarda izharlar tek tuğulmagan buluşu mümkün. Lekin sizlardan kim bular düşkende? Ya düşkeni inak. Ama biz derya çıkıp kalganımız inak. Gop mu inak gop ketdi? Inak gop ketdi. Muşu gop mu inak? Poldon mu inak? Poldon mu inak? Gop mu inak oldu. Hem ustaz inak gop ketsin ha oldu. Şu yere ketdi. Anı ben bizmi diyemeyim. Eşiri keldi o hazır sökber. Kim bular? Ben shunchalik so'yinib qoldim. Ayolingizning hozir o'ylayaptim men. Mushu naqshini o'z vujudingiz bilan mushu sahnada, cho'ng sahnalarda aytganingizda ayolingizning yuragi qanchalik dukullab sep ketdi. Bu ayollar mas'uliyatimiz bek ig'ir. Bir tarafdan bola qaramasak bo'lmaydi. Bu bolani tarbiyalab o'stirish ham jamiyatga bir yaramli odam qilish bu bek cho'ng mas'uliyatchi. Hem özümüzün xizmatini qilmasak bo'lmaydi. Xizmatimizni yaxshi qilishimiz kerak, ota-onamizga yaxshi bola bo'lishimiz kerak, yo'ldoshimizga yaxshi xotin bo'lishimiz kerak, bolarimizga ulgu bo'lgan yaxshi ona bo'lishimiz kerak. Bizning vazifamiz bek ig'ir. Unisi bu uyning xizmati, uyning ishi tugamaydigan ömürlik ishchi. Qissangiz tugamaydigan, oyga chiqmaydigan, ham odamlar ko'rmaydigan xizmatchi bu. Lekin siz mushu ayolingizning jafosini ko'ribsiz, bolalaringizning mushu ayolingizning beqish jarayonida tatgan butun inchki jarayon, javr, jafo, mushaqqatlarning hammani his qilibsiz. Ham mushu tuyg'ungizni tekstingiz orqali, musikangiz orqali, ovozingiz orqali bir mukammal asar qilib ro'yobga chiqaribsiz. Men shuncha xush bo'ldim. Rahmat sizga. Ayollar vakolatan sizga rahmat aytaman. Rahmat. Ha, bali. Balla sizlar o tak öğlenmegen balımı o tak deyiş bakaydı cuma. Aras müşahirlerini tutmayımız cuma da. Mening bilishimcha qaranglar. Bu naqsh chiqqili az bo'lgan 2 yil bo'ldi ya. Shunday bo'ldi. Nimishqa desa, men davomliq shu ini singillarimga deb turman. Balla chiqargan naqsh muzikaning yaxshisini, yomonini hammani anglayman. Faqat endi bularga o'zimiz inkas berib bo'lmagan bilan biz davomliq anglab yurimiz. Mening anglagan vaqtim 2 yil burun. Men mushu idarada bir kechicha jibar bo'lganda mushu endi sing'illarimizdan yangi chiqqan narsalarni hammani anglab shu vaqtida yangi taqatqa vaqt anglagandim. Erlar tarafidan ayollar kuylanganda qanday kuylash kerak? Endi bu banasi. Hammamiz da'vatimiz ayollarning xizmati intayin ig'ir, u jafoliq. Unaqimiz bo'lmaydi. Buni qanday bir tarafdan yo'risak boshqalarga, ya'ni yangi bir tuyg'u ato qila oladi deganda mushu yigit bolalarimning onasi deb manda bir başqacha bir fikrda yangilik bor da tatayotgan jafo mushaqqatlarni garchi davomli so'zlab kelayotgan bo'lsak-ma, bunda bir yangi bir fikrda ifodalabdi-da bu bir. Ikkinchisi bu yigitning ahangimi chiroyli qilmisi yaman kelgan. O'zi men o'ylab qoldim, bu o'qigan qaysi kasbda o'qigan bo'g'iydi? Men 9-sinfgacha o'qigan. Oila boshqa kasblarda o'qimagan ham, dehqon. Qandaroq izhorma va
seni medhiyeleştirimiz. Yaradı sana. İzharlarımız kandarak. Bek yarab işip gitti. Bek belem bulduk ya dememse. Bek belem bulduk ya desan. Rahmat ustoz. Endi biz hozir mushundaroq fikr qilishaylik. Ustozlar xohlaydi seni. Ko'ngli tatiyotidi o'z gruppasiga a'zo qilib akirishni. Navbatni sen beramiz. Sen oxir qarorini chiqargin, yana ko'ngil so'zlaringni kelarki sahnalarda taqdishib olmasa. 5 yil ustoz naiti mening qalbimdan naiti isil ustozlar bir-birsinglarda isil. Bir-birsinglarning saviyalik, lekin hammanglarga bek hurmatim bor, mening oxirgi tanlashim. Yaxshimisilar ko'pchilik? Men Zehir tutkan vatan köyünü utkan anam Mübarek olsun. Mahirimiz İzhar Muhtar Mevlan Memtimin Tartuq gruppasiga tanlandı. Sahnimizga yürek sadarınızda elip kelip ustozlarning yoqtirishiga erishdingiz. Sizga yana davomli omad tilaymiz. Ama 4-cü qararlıq İpek Yol Sadası'nın maç sahnesiga chiqib hozir nayt hayajonlandim-chi. Shu ustoz o'rildi men uchun. Bak o'diqib mı ketdim. Bu yerda o'zimning ifodasim toz yaxshi bo'lmadi deb o'ylayman. Shunda bo'lsa-mu, shu ustozga yardım. Shunga bu da Mevlam Memtim ustozni ustoz tutib, yenib tushdim. Endi buning bu yoqida texmi tirishib, texmi yangi natijalarni qo'lga keltirishga texmi tirishib. İzharning bu naqshini men bek yoqtirdim. Mayli tekst ijodiyati bo'lsin, mayli melodiya ijodiyati bo'lsin, mayli naq maydondagi aytish bo'lsin, yaxshi bir naqsh bo'libdi. Temasi alayda yaxshi tema. Ondan izharning aytishimi puroqlar nayt joy-joyga borgan, aytilishi nayt nafs. Albatta bu naqshlarga o'rilish kerak, tanlash kerak, talish kerak deb o'ylayman. Muhim faaliyetimden bir suatı kostyumlarımın tayini qilmoqda. To'rda ko'rsam, to'rdami tayini yo'q. Biroq bir yangi kostyum olsam bo'ldi. Unda olsam şu mötörlü elzoqning kostyumlarından adaş bedeninga yarışıdı, süpetlik, bahası muvafiq onun. Bir bakalım da. Yani bital naqshini anlab baqili, bu bital naqshimizning ismi yoqtirib qoldim. Mening ismim Abdurahmon Tursun. Naqsh kasbi bilan shug'ullanayotgan 10 necha yil bo'ldi. Yurtim Qashqar maktabdan hozir Xotanda naqsh kasbi bilan shug'ullanyapman. Naqsh kasbiga qadam tashlashga birdan-bir turtki bo'lgan naqsha 2000-yillarning boshida Abdulla Abdurim ustozimizning Hayot Lonqisi degan naqshni anglagandan boshlab naqshga bo'lgan o'tda qiziqishim hozirgacha davomlashtirib kelyapman. Mush fursatdan foydalanib 4-qarorliq İpek Yolu Sadası programmasida o'zimning eng yorqin mush naqsh kasbida eng yorqin tarafimni joriy qildirishga tirishaman. Agar 4 ustozning hammasi siz uchun o'rilsa, siz kimni tanlaysiz? Rayonimizga har millat xalqimizning ko'z sog'lomligi va go'zallik uchun kuch chiqarayotgan Xinjiang Sadaf Sodichaklik mas'uliyat sherikti Mayirlarga omad tilaydi. Darenglenip pişkan Anarını yaktırıp kaldım Otunda künütün canan Yanarını yaktırıp kaldım Otunda künütün canan
yanarni yaqtırıp kaldı. Şamallar söysin mənzinge, çiçekler renk güldü. Ey, dığında amrığındı sen, baharni yaqtırıp kaldı. Dığında amrığındı sen, baharni yaqtırıp kaldı. Muhabbet bağlıdı kalbim, kaçan ki eğlenip sendin. Dilini şıkletip gülsen, azarni yaqtırıp kaldı. Dilimni şıkletip gülsen, azarni yaqtırıp kaldı. Yüreğim çak boldu, seninle bağlanıp kaldı. Kaçan ki muhumar buldum, ünümni yaqtırıp kaldı. Kaçan ki muhumar buldum, ünümni yaqtırıp kaldı. Allah'ım ben Rahman. Malını eli velanla vaxtıda eli barını insanlı yok deyme ha Allah. Yüreğim çak boldu, seninle bağlanıp kaldı. Kaçan ki muhumar buldum, ünümni yaqtırıp kaldım. Kaçan ki muhumar buldum, ünümni yaqtırıp kaldı. Ünümni yaqtırıp kaldı. Alamet iş oldu. Yaxşımısınızlar ustozlar? Mening ismim Abdurahman Tursun Üzem. Makit, Qashqar Makit Noyisdan keldim. Bu yil 27 yoshga kirdim. Nima ish qirding? Bu 27 yoshga kirgan bo'lsang da yaxshi, Abdurahman. Mo'minjon aylandiga ko'rdingmi? Ko'rdim. Naqsh etib ko'rding ha? Ko'zni ochmay o'tda dema aylanga o'tda debdimi? Ha, ko'zni ochmay aytib birozdan keyin shu bu inimninki asli ovoz yaxshi ekan. Ha, yaxshi ekan. Ovoz yaxshi qoldi. Qanday yerdan ketib qoldi? Ovozim qayib ketdimkin deb qoldim. Ma 3-kompletni shu yetkizdigan yerda ashada ovozingda qisilish bo'lib qoldi. Bu nima sababdir? Buni birinchidan sal jiddiylashib gelim qurib ketdi. Ha. Asli yaxshi alolaydim. Raxti yaxshi ovozniki. Ha? Kelib chiqishi yaxshi. Kelib chiqishi yaxshi. Tigi yaxshi. Estirma. Yaxshimi? Material yaxshi. Material desak to'g'ri. Odat yaxshi aytayotgan bu naqshni, ha?
Mömincan buludiki. Bulduk ya. Aşı nakşını başlayan vaxtılam naydı muqim bir to'liq bir ovoz bilan boshlandi. Buningki qolgan taraflarini biz o'zimiz ketib berib deyishganimizga unda. Bu kebab go'shtini jiqaydigan do'larni turdi. Bu g'ir kebab go'sht yeydigan do'larlik. Bak yaxshi aytdi. Bu Abdulla akamning keyingi nusxasini anglabdi. Keyingi nusxani. Shu men tekstil xatoy boshqa narsa tekstil silib olgandek angladim ya. Yomon chiroyli aytdi bo'lmasa. Mushunda aytadigan bir nusxasi bor. Men uni anlamadim. Burunqi bu bolaninki birdan mush nusxasiga kelib bo'lishi yangiliklarga samavlab turayotganligida ba'zi yerlardagi firoqlarni oddiylashtiribyapti. O'zi. Lekin ololmaman desam, oladi ekan firoqlarni. O'ziga tushliq qilyapti-ku. Ideya bor. Meningcha men naqshlarimni tanlab baqsam aytalaydigandek tuyuldi-ku. Eng muhimi shu sen degandek material yaxshi. Material yaxshi. Buni tarbiyalasang bo'ladi. Bu inimning. Yana Mo'minjon ustoz bilan jiq ma'noslar bu yo'lni. Shunga qolgan gaplaringlarni sizlar yo'lda bag'icha deyishinglar. Texmi tirishib, texmi yaxshi naqshlarni aytishingni umid qilamiz. Abdurahmon. Rahmat ustoz. Abdurahmonda umid bor. Mübarek bulsun. Mahirimiz Rahman Tursun. Möminjon Abdikim El-Nuri grupsiga tanlandi. Her naqshining o'ziga tushliq muңi bo'lganidek, her naqshchining puruqi o'zgacha. Naqshingiz orqali muhabbatli qalblarning yurak tarisi chekildi. Sizga omad tilaymiz. O'zim o'ylagan naqshamni ancha yaxshi aytolmay qoldim. Ama tunji qatim mushundoq cho'ng sahnalarga chiqib chiqishim bo'lganligi uchun ozroq savalliklar ko'rinib qoldi, lekin yana shundoq bo'lsa-mu Mo'minjon Abdikim ustoz o'rildi, buni bek xush bo'ldim. Bundan keyin texmi tirishib mush naqsh kasbida texmi yaxshi natijalarni qo'lga keltirishga tirishaman. Rahmanjon Tursun Abdulla ustozningki, Abdulla akamningki yoqtirib qoldim degan naqsni musobaqaga tanlab akapti. Ham o'zimi bu naqshni egallashda nayt yaxshi egallagan deb qarayman. O'zining to'yin ovozini ishiltishi intayin atrofliq. Puroqlarni joy-joyda elib mangdi. Bu inimizning keyingi bosqichlardagi ifodasining yaxshi bo'lishini umid qilaman. Mushu do'stim tushib bo'lganda, qo'saq oshqonni tanlash bek tashkilotchi. Nega berib ketsa? Nemisini taslaysa? Berib aylanaz ko'rayning, aylanaz tamdirib berib, berdim. Qo'saqni to'ydi, muhitim yaxshi. Bo'ldi. Miyada yana bir naqshni aytgan polvonni. Zilala. İsmim Ekrem Erkin, yurtum Aqsubay. Sinfda har xil faoliyatlar bo'lib qolsa, o'tirib chiqib shu savollashlarimni naqsh etgan shu vaqtlarimni hozirgacha eslayman. Keyin ota-onam mening shu naqsh etish, muzika jihatdagi alayliklarimni bayqab, meni qo'lladi, har xil muzika kurslariga berdi. Keyin to'liqsiz o'tir maktablarni bitirib, Shinjon san'at sho'yaniga o'qishga keldim. Bu jarayonda o'qituvchilarimning yetaklashi bilan har xil uslubdagi naqshlarni aytalaydigan bo'ldim. Xizmat o'rnimda o'zimningki rolni joriy qildirib kelyapman. Bu qitimliq Ipak yo'li sadasi programmasiga o'zimni sinab beqish maqsadida qatnashdim. Agar 4 ustozning hammasi siz uchun o'rilsa, siz kimni tanlaysiz? Yemek-içmek, kiyim-kechak, öy-mülük, import mallar so'z qatorliq jihatlarda oldingi o'rinda turayotgan Aylin Azgroyimi mayirlarga omad tilaydi. Xiyalımda yaşap yürüdüm yegane
debmen akli uçtun bigane sana meptun hatta kökte ilale zılale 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 sana meptun hatta kökte ilale zılale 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 Erteyu keç küst germen yoluna Kilip kalsan göz tutar men kolumda Erteyu keç küst germen yoluna Kilip kalsan gül tutar men kulunga Kıynaldı can yol tapalmayınımga Zılale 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 Kıynaldı can yol tapalmayınımga Zılale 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 Belki süygün pinhan irar dilimde Emma onu çıkarmaysın dilinde Belki süygün pinhan irar dilimde Emma onu çıkarmaysın dilinde Rahim etkin men şeyda bulbulunda Zılale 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 Rahim etkin men şeyda bulbulunda Zılale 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 Yaxşımsızlar möhtərəm ustazlar. İsmim Ekrem Erkin, yurtum Aqsubay. Hazır Ürümçidə Alihlər Komitədə işləyatıram. Ahaliler komitesi. Onda olsa biz muşu Mevla'dan bernimelerni o'ylab o'rindiq aylandirdi. Bu naqsha, bu naqsha. Zilale degan naqsha. Bizning Abdulla ustozimizning nihoyatda nodir klassik naqshlarning birisi, hammamiz yoqtirib anglaydigan. Necha yoshga kirding? 24 yosh kirdim. 24 yosh mana. Mening o'sha 24 yosh vaqtlarim Abdulla ustozning naqshlarini shu so'zmi so'z, tiniqmi tiniq, puroqmi puroq
shundoq ugundigan vaqtlarim men senda shuni his qildim. Ovozingning tusi o'zingcha, lekin puroqlar Abdulla akamni xili tatibdi. Men yoqtirdim, men yaxshi ko'rdim. Aylandim. Rahmat mo'lim. Mevlan bundaq aytganda bir fursat berishini to'g'ri deb qoldi. Buningdan yaxshiroq aytmasak bo'lmaydi buni axshinichu. Tirishma. Ha? Kelar qatimda yana ustozning yetakchiligida yana qanday topshiriqlar beriladi? Ovozda shunday bir normalliklar bor. Buni balkim Mevlan bayqagan bo'lishi mumkin. Shunga bu yaxshi fursat bo'ldi. Texmi tirishib budoq sahnada eng yorqin, yo'riq holatda o'zinglarni ifodalashinglarni umid qilamiz. Ma'qul, tirishma. Kelar. Muborak bo'lsin. Mayirimiz Akram Erkin Mevlan Memtimin Tartuq gruppasiga tanlandi. Naqsha yurakning o'ziqi. O'rlug'chi bo'lsa, uning doktori desak xato emas. Liriklar nurg'un qalblarning hamrohidir. Lirik kuylaringizdan muhabbatga tashna qalblarning tevishlarini sezgandek bo'ldik. Sahnada hozir tushdim. Sahnada haqiqatan jiddiyleşdim. Ma hech qaysi ustozlar o'rilmay qolarmi deb o'ylagandim. Lekin oxirida Mevlan Memtim ustoz men uchun o'rindiq aylantirdi. Intayin xush bo'ldim. Bundan keyingi musobaqalarda Mevlan Memtim ustozniki yetakligida texim yaxshi natijalarni qo'lga kiritishdi. Bu Akram inimizning aytgan bu zilolar degan naqsi bizning bosh ustoz Abdulla akamning naiti yuqori saviya to'liq hissiyat bilan aytib bizning butun diyorimizga bildirib o'tgan naqsha. Endi bu naqshni sal tavakkul qilib xatarlik tanlab qopti. Endi naqsha aytish jarayonidami ancha-muncha ba'zi inchik puroqlar jihatda endi ancha-muncha nuqsonlar bo'ldi. Meningcha bu endi bir quloq ko'nmagan ovoz sharoitida yuz berish mumkinchiligi bor. Normal doiradagi savallik deb qarayman. Meningcha Akram inimiz yetaklab o'rtaq bildirmashqa arziydi deb o'ylayman. Men shuning uchun o'rniq aylantirdim. Qolgan yo'lni biz Akram bilan davomli bilmoqmiz. Menmi sensiz yaşaya alayman. İsmim Mehmetçi adla. Kichigimdilla, shu dadam Seypon Boğaşqa atrap nurg'un shogirdlar bordi. Men shu shogirdlar doim naqsh muzika anglatlam, ish qildigan Boğaşqa. Men shu muhitning ichida o'sib bitildim. Ham tabiiyla menda bu san'atga bo'lgan ishtiyoqmi shu vaqtdan boshlangan desam bo'ladi. Keyin mush qiziqishimning ko'klish tufaylidan o'zim tanlagan kasbimni Musarat maktab qilib tanladim. Afsus shu vaqtdagi iqtisodiy qiyinchiliklar tufaylidan o'qishdan chekinib, keyin u yerda ishlab yurgandan keyin mushu sohadagi kishilarning to'piga asosda singib tunishib ular bilan mush kasbni u yerda bir kuchli qilgan bo'ldim. Men hozir Shinjang Birbil xalqaro savdo cheklanish shirkatining qurg'uvchisi. Shirkatimiz maxsus bolalarning sap paxtada ishlangan mahsulotlarni bozorga solib, iste'molchilarning qizg'in olqishiga erishdi. Şu jarayonda ham o'zimning kasbimni tang etmayapman. Bu qatimki Ipak yo'li sadosi programmasiga qatnashib, o'zimning ilgirki o'ylagan qilib bo'lmayotgan san'atchilikdagi ishlarimni mushuning bir yaxshi bir boshlanish bo'lib qolgan sifatida mush programma qatnashdim. Mush programmada bo'lsa o'zimning iqtidorini yaxshi joriy qildirib, ustozlarning menga yaxshi baho berdiginiga ishonaman. Agar 4 ustozning hammasi siz uchun o'rilsa, siz kimni tanlaysiz? Kimlik qo'shilmadan xali bulg'angan havodan xali, bulg'angan suvdan xali, sifatsiz ham ashyodan xali, ozuqli kuyishdan xali, al nuri 5 dan xali, yeshil organik unchiligimi mayirlarga omad tilaydi.
Yazmay koyğın kelmez xitinni Minme buldi çapmaz etinni Yazmay koyğın kelmez xitinni Minme buldi çapmaz etinni Görsetmey koy sebeplerini Men mu sensiz yaşayalaymen Görsetmey koy Kilmende baharım kepti Hazan pesli güllegi yetti Dertlerini kimle biletti Men mu sensiz yaşayan yaşayalaymen Kiliverse alem bu başka Men mu sensiz yaşayalaymen Men mu sensiz yaşayalaymen Kiliverse alem bu başka Men mu sensiz yaşayalaymen
sensiz yaşayalayman. Salam sizlar. Yaxshimsizlarmi? Shu vaqtinglar xayrli bo'lsin. İsmim Mehmetcan. Hozir tijorat ishlari bilan shug'ullanib, vaqtincha ayrılgan sahnadan qayta qo'lga ilish maqsadida qayta kelishim. Hey, yaraysa yigit, Mehmetcan. Bir mezgil bu ish bilan shug'ullanmading? Yo'q. Necha yil bo'ldi? Hesapda 2012dan boshlab. Uning oldida aslida muzika bilan shug'ullanayotgan. San'at maktabiga 2004 kelgan. Zayn Sablat ustoz ma'lum shundaq yaxshi bir qo'lliq o'zi tarbiyalagan. Keyin adam bilan ishkilimiz tang o'qiyotgan bo'lg'achqa oilaning iqtisodiy yuki faqat onam bilan qarash bo'lg'achqa men sal o'zimni bilib turay degan maqsadda 2-yildan boshlab chekinib boshqa ishkir o'lkalarga chiqib o'zimning mush xizmatini qilib Shinjonga qaytib kelib mush xizmatni qilib yashimiz ma'lum bir bosqichga yetib turmush bo'lgandan keyin o vaqtlarda bizning o'yinning sharoitlarida bir iqtisodni qamdab ketish uchun uning bilan tayinib qoldigan iqtisodiy kirimimda unchalik bekmi emas deydi. Shundan keyin tijoratning yo'liga kirib qoldik. Shu munosabat bilan sendan bir mezgil ayrılgan bo'ldik. Lekin hozir ishlar bir iziq tushib, ko'nglimiz deb yana shu o't ishtiyoq bilan yana o sahnaga qayta yenib kelishimizdi. Ajoyib yaxshi bo'libdi. Bu naqshini abay men bu yerda mavzusi qarsam menmi sensiz yashay olmayman deb turibdi-ki. Men bu men aytgan naqsh shu bo'g'imiti yo degicha kayni qarsam jaz uslubda dedi. Naqshini angladi. Naqshiga pauz kirgichimi demal his qilib bo'lmadim, ammo naqshi kirgan chaqda 2000-yil aytgan ekan bu naqshni. Aytgan naqshdi. Bu inim naiti chiroyli aytdi naqshini. Men naiti mo'nlib anglab bir asarlarni chiqara olamiz degan umid bilan siz tarafga turib aylandim. Rahmat. Yaxshi ustuq bo'lsin. Kele. Yazmayı koygun gelmez. Mübarek bulsun. Mahirimiz Mehmetcan abla, Taş Muhammed Batur ayının az grupsığı tallandı. Öz kesbimizge koygan suallarımızga manımuşu sahnimizde yaxşı cevaplarını tepivatımız. Özümüzden qanchalik tirishqanligimizni bu sahnede tunuvatımız. Ustozlar yaxshi taklif baha sözlerini ayımay dilimizga huzur sunuvatıdı. Bunda programlarga balkim tunji qatim qatnashganligim tufaylidan bo'z kerak. Hozir ko'pdir jiddiylashish, azroq tamtirash degandek alomatlar bo'ldi. Lekin shunda bo'lsa-mu barcha kuchim bilan eng yaxshi aytishga tirishdim. Oldi bilan o'zimning Tash Muhammed ustozning guruhiga kirganligimga shu sababdan Tash Muhammed ustozga rahmatimni bildiraman. Yuqorida o'rindagan menmi sensiz yashay olmayman degan naqsh. Endi bu naqshimniki ijodiyatim bo'ldi. Buni Mehmetcan inimiz nayt yaxshi o'rindida dedim. Mayli uslubni jaz uslubga o'zgartib, yangicha bir qiyofatda chiqama deb turishibdi. Ammo inimizniki o'rindishi, ovozi bo'lsin, har tarafdan meningki tanlash o'lchimim ishli bo'lganligi uchun guruhimizga inimni tanladim. Adaş siznoyda bir qancha qo'rim bilan guruchdan qiymaydimi? Aldan qatim biznoyda qaydoning dufudet qislangan qo'rim tilingni kelib qolibdi ekanda. Tilimi uchilik turdi. Bizning bu qitimqi mahirlarimizga albatta program guruhidan oid katta bo'lgan mukofotlarni tayyorladik. Balkim sizlarmi biz bilan birlikda bu mukofotlarni anglab yiqishga betoqat bo'lib bo'lishinglar mumkin. Birinchi bo'lgan mahirni Shinjon Sadaf Sodichaklik mas'uliyat sherikti 120 ming yuan qiymatidagi avtomobil bilan tartiqlaydi. Onun başqa ikinci bo'lgan mahirni Shinjon Aylınaz Guroyi 100 ming yuan qiymatidagi avtomobil bilan tartiqlaydi. Üçüncü bo'lgan mahirimizni Shinjon Al-Nuri Yezigilik fan texnika taraqqiyotchilik sherikti 80 ming yuan qiymatidagi avtomobil bilan tartiqlaydi. Dördüncü bo'lgan mahirimizni bo'lsa Shinjon Qaydo yemeklik cheklik mas'uliyat sherikti 60 ming yuan qiymatidagi avtomobil bilan tartiqlaydi. Demak, mukofot buyumlarimiz intayin katta. Biroq bu mukofotlarga erishishmi oson emas. Mahirlarimizga şirketlar bilan birlikda omad tilaymiz.
koynumga ishqi o'tini soldim kuydirib yuragimga osmondagi oyim sen ko'nglimdagi yor vaslini izlab bu yurak bo'ldi barpar qo'lim uzat qo'ynimga ol bag'ri kavabni tashna yurak sendin kutar obdan javobni qo'lim uzat qo'ynimga ol bag'ri kavabni tashna yurak sendin kutar obdan javobni Oyna. Köymedi demsen yar meni kül buluşning o'rni yo'q Köymedi demsen yar meni kül buluşning o'rni yo'q Kuyib kül bo'lgan shu yurakka suv sepishning o'rni yo'q Kuyib kul bo'lgan shu yurakka suv sepishning o'rni yo'q Mana almasak bo'lmaydigan yaxshi naqshchi mana ur Sen usullarını Yar bilen isem şarap Bir piyale dolmedi Yar bilen isem şarap Bir piyale dolmedi Aldırap bergen köngülnen canım ey Etvari bulmedi canım ey Aldırap bergen köngülnen canım ey Etvari bulmedi canım ey Gül gunca çimen gunca Gülzarda tümen gunca Ekrandan görsen alamet Gül gunca çimen gunca Gülzarda tümen gunca Gunca güller okşamdı Bizden yar diben şunca Can Bizden yar diben şunca Gunca güller okşamdı Bizden yar diben şunca Can Bizden yar diben şunca Atası ölmegen kim var Atası ölmegen kim var Atası ölmegen kim var Anası ölmegen kim var Attanıdan ayrılıp Musafir bulmagan kim var Musafir bulmagan kim var Attanıdan ayrılıp Musafir bulmagan kim var Musafir bulmagan kim var
panatati canım ey ayvanın diyadayım yar seni panatati canım ey ayvanın diyadayım Altı günlük alemde senin derdini tatayım Altı günlük alemde senin derdini tatayım Ey hasret çektim Yar ne sevindi Ey hasret çekti Ya Mevla Oy yar ne sevindi Oy Yar ne sevindi Anam. Hissiyat öldürdü amılıkini. Aldı bilen yana bir qatim şu 4-nji qarar Sadaf Sodichaklik Mas'uliyat şirkati tajdorligidagi Ipak yo'li sadasi programmasining 31 nomorliq mayiri Nijat Vali Yaqub Bulusufti bilan barliq yetakchilarga oliy ehtiromimni bildirman. Rahmat sizlarga. Lekin rost gap qilsam, haqiqatan sahnada bir riyosatchi obrazida turish bilan naqshchi obrazda turish bu haqiqatan o'xshamaydigan bir ikki xil tuyg'u ekan. Azaldan san'at degan so'zning ma'nosini tigini tushunmay kelgan bo'lsam, naqsh aytayotgan paytning o'zida san'at bu ko'rganlar odam italmaydigan, balki sizlar italaydigan, biz faqat huzurni oladigan bir kasb bo'lganligi uchun man'at emas, san'at deb atilibdi. Hammanglarga ehtiromimizni yo'llaymiz. Rahmat sizlarga. Rahmat. Gaplaringdan oylanaydi saqam, ey. Nimancha ustasan? Nimaga? Naqshdan gibi bulunmadı dakika. Ha, ma'qul. Endi sen naqsh to'g'riliq birdan maqtaylaman. Endi-chi qara. Sening ovozing bizga hammamizga tunishlik emasmi? Aytdi. Yaxshi, men shaxsan bak yaxshi ko'raman sening ovozing. Shu Uyg'ur yigitlarining shu ovozining bir obrazida hisobda. Bek qadrla bu ovozni. Bo'ldi aka, rahmat. Men naqsh aytgandan bo'ldi, shu naqsh degancha qara, ashtaraq es bo'ldi uni. Rahmat. Bu to'yg'iliq olmagandikin. Bir chiroyli o'zingning ovoz doirasida. Shuncha chiroyli munbadingda bo'ldi. Rahmat ustozlar. Programmamiz sizlarningki tabarruk tashrifiy qadamlaringlar bilan ham shunaqla keng to'rdosh do'stlarningki qo'llab-quvvatlashi bilan ajoyib yaxshi kayfiyatda ilib berilyotdi. Gerçi men bir naqshchi bo'lmasam-mu, biroq sizlarningki ta'siringlar bilan, sizlarning tarqatayotgan aktiv energiyaringlar bilan, naqshiga san'atga bo'lgan ishtiyoqim bilan yosh talantli ijodiyatchi, naqshchi do'stim Keremjon Muhammad Alining akkordlashtirib berishi, shunaqla muzikant do'stlarimizdan Abo Bakra do'stimning gitar o'rlab berishi, Merdan do'stimning skripka berishi bilan asli o'zimni anglayman deb aytib olgan bizning nihoyatda suyimli ustoz naqshchilarimizdan Aziz Mahmud, Rashida, Davud, Gulbahor, Hamud qatorliqlarning mana shu bir yurish Urumchi xalq naqshlari deb atilib qolgan chatma naqshlarni ratlab sizlarning huzuringizga elib keldim. Charchashlik ilkidagi paytlaringizga xushlik ato qilgan bo'lishimni umid qilaman. Musobiqamizning mushuning bilan go'zal tariqada davom qilishini xohlaymiz. Hammalarga ko'p rahmat. Bu ancha rahmat. Men yomon astoydil anglab tutdim emasmi? U anglayman. Heylik ishkilnima, ammo ras talishma deb basqandim men. Naqshi 7,5 minut o'g'ashqa men o'ylagan 4,5 minutgacha agarda ustozlar o'rilib bo'lmasa o'zim pastga tushib o'riydim. Ammo men birinchi ulab o'rildim. Rahmat Mo'minjon aka. Shunda qolganda qo'shkichlik naqshi o'rilsak bo'ldi. Bular. Bek yumshoq ovoz ekan, ammo bek payzi. Rahmat aka. Manda-chi balla. Buning biyoyani qo'shilganda men odatdagi naqshchining qo'ldan keldigan ish emas. Rahmat aka, rahmat. Bu sen
Aytdi. Bo'ldi men. Har bir ko'zi bir dunyo deb, mana Nijatninki ko'zidan biz ashundaq bir yomon bola. Shu yulduzlarni, shu bir dunyoni ko'rdik. Men bu vaqtcha abishida boshlagan naqshingiz nimadi? O çatma naqshalar. Abishi, bir bishi. Başını ittifkam. Bak girdim güller üzdüm. Oy bak girdim güller üzdüm ne men ayollarning variantini anlaganda erlarning bunda aytqini kömeptike men keyinde o'tirib anlab "Vi, erlar ismi shunda tatliq, siliq, yumshoq chiqib ekan go nimgan payza" debdi. Biz mumda uzalaymiz ayna. Ayolchi nusxasida itagimga aka, gullarni itki yuzdika, erlar bilikimizga yuzdik. Sizlarga sunish uchun. Bir quchoq. Rahmat ustozlar, sizlarni bugun mushu sahnada o'zimning yana bir qiziqishim bilan ko'rganimga intayin xursand bo'ldim. Albatta, Ipak yo'li sadosi programmasida nurg'un mohirlarga ajr qilyapsizlar. Armug'aysizlar, sizlarning amgakinglar bilan bizning san'at osmonimizda texmi ko'plagan yulduzlarning parlashini umid qilamiz. San'at beg'imizda sizlarning sug'urishinglar bilan texmi xushbiroq gullarning ichilishini umid qilamiz. Shular qatorida sizlarga oliy ehtiromimni yo'llayman. Yana davomli riyosatchi o'rnida sizlar uchun xizmatda bo'la olganligimdan o'zimni olamcha baxtli his qilaman. Rahmat sizlarga. Rahmat. Ovozingni datlanishimda. Qanaqda navbatda sahnamizda yana davomli tuvandagi mayirlarimiz sizlar uchun o'zlarining katta nomerlarini o'rinlaydi. Dehqonlar ekranimizda bo'lsin. Ya yultuzi önümlü köz asrash javhari. Onda olsa tuvandagi naqshchimizni taklif qilish navbatimiz Aygul sonimizga beramiz. Rahmat aka. Atam degan bir naqshi aka. İsmim Ekber To'xti. Kichigimdan shu san'atga bo'lgan zo'r ishtiyoqlarim bilan san'at maktabga ota-onamningki yetaklash ostida imtihon berib o'qituvchilarniki meniki badan sharoitimni ko'z tutgan asosda meni usul sinfiga bilib qo'ydi. Men 4 yil usulda o'qidim, lekin shu jarayonda bu naqsh muzikani qat'iy tashlab qo'ymadim. O'qish bitgandan keyin Oqsuv viloyatlik ta'lim naqsh bimikiga taqsim qilindim. Shu jarayonda men yana naqsh muzikalarini tashlab qo'ymay, yillik qurbayatli kechiliklarda, chaqaloq kechiliklarda naqshlarimni aytib turdim, muzikalar bo'lsa chep turdim, aytotlar bo'lsa chiqib degandek. Onda boshqa yana o'zimningki bir necha ijodiy naqshlarimni, suratli naqshlarimni xalqimizga sundim. Ham bir necha yaxshi naqshchilarimizniki naqshlarda o'zim rollarni oldim. Bu qatim Ipak yo'li sadosiga tizimlatib, shu Shinjongdagi barcha o'quvchilarning ichida mush qatim tanlangan mayirlarning qatoriga kirganligimdan xursandman. Shu Ipak yo'li sadosiga qatnashgan barcha mayirlarga zo'r utuqlarni tilayman. Natijaning qanday bo'lishini qat'iy nazar avval shu tayyorlab kelgan numarimni ko'rmanlarga bir huzur ato qila olsam, men shuning xo'sh, hammalar o'rtaq tirishaylik. Hammamizga yaxshi natijalar yor bo'lg'ay. Agar 4 ustozning hammasi siz uchun o'rilsa, siz kimni tanlaysiz? Rayonimizga har millat xalqimizning ko'z sog'lomligi va go'zallik uchun kuch chiqarayotgan Shinjong Sadaf Sodichaklik mas'uliyat sherikti mayirlarga omad tilaydi. Atam baradur sözü hikmet. Atam, atam, atam. Gurur vicdan dılga zimmet. Atam, atam, atam. Üzi abdi hem merdane. Atam, atam, atam. Atam baradur sözü hikmet. Atam, atam, atam. Kelsimu köp tağı
dağdek alam atam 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 yükülmeydu cigerlik atam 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 cafası da bu hayatım atam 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 hükümmeydu iradelik atam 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 Çapakeş dünyarım sen atam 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 bana bustan gülhanım sen atam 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 bulsun saklik ten amallik atam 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 benim şeref şanımdır sen atam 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 benim şeref şanımdır sen atam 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 vardır söz hikmet atam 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 gurur vicdan dılgazım ben atam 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 Yaxşımısызlar, hürmetlik ustozlar, ekran oldidagi suyumli tomoshabinlar. Men Aqsu viloyatidagi Tarim Naqshlanmaganki usul artisti Akbar To'xtidan sizlarga o'tliq salom. Akbar To'xti. Usulchiga. Akbar To'xti usulni o'ynamay ancha-muncha komediyalik filmlarni ko'rib qolamdik Akbar ha? Akbar To'xti degan anglab. To'g'ri. O'zimningki shu bir ishkital ashta qolgan rollarim bor. Shuni da ko'rib ekanman. Hozir qani biz ahvolni bir kuzatib boqaylik. Mavlan ha? Mavlan. Voy qanday qilasa mana endi. O'zing qanday o'ylagan? Naqshni bir yaxshi o'qib chiqib ketsam deb o'ylagan. Rahmatligingni. Yaxshi aytding ukam. Shu qolgan gaplarni mana ustoz bo'ldi emasmi hozir? Ta'limim bor ekan, o'zing yaxshi ko'rgan ma'lum oylandi biz Mavla akaning gapini anglab boqaylik. Ondan bu naqshang yurakning beg'ishiga tegdi. Shunga o'rildim. Bu naqshchi o'zingning ijodiyatimi yoki men anglamabdi ekanman. Yo'q, bu naqsha teksti muzikasi nazar o'bulining. Chiroyli ijodiyatlarni qildi nazar. Unda o'z ikkilimizga bir muborak bo'lsinmi? Rahmat. Muborak bo'lsin. Boshqa gaplarni turar joyga borgan bo'lsanglar. Oxirgi mangimiz birga. Atam baradur sözi hikmet. Muborak bo'lsin. Mayirimiz Akbarjon To'xti Mevlan Memtimini Tartuq gruppasiga tanlandi. Keyningizga qaramang, oldingizga qarab davomli ilgirlang. Bugungi g'alaba buningdan keyingi hayotingizga yo'l boshlag'uchi mayak bo'lsin. Men bu qatim shu İpek Yolu Sadası 4. qara qatnashgandan keyin nurg'ulg'an Jiroq yaqinga kelgan savodashlar bilan tanishdim. Ular bilan fikrlashib, nihoyatda yaxshi munosabatlarni qildik. Shundaqlarmi shu musobaqa qatnash jarayonida ozroq charchashlar bo'ldi. Musobaqaga maydonga kirgandan keyin menda haqiqatan jiddiylik bo'ldi. Men nurg'un qatim sahnaga chiqqandan keyin bundaq
jiddilashib bakmagan bir qatim ko'nglim kelib qilsam men de azroq jiddilashib bo'ldi. Shunda bo'lsa-mu, lekin o'zimning shu butun hisiyotim shu o'zimning tayyorlab kelgan umurimni bir yaxshi o'rindab tushishlam shu maqsadim bor. Men shunda xursand bo'ldim. Bundan keyin shu ustozning yetaklashida texmo yaxshi natijalarni yaratishga, sizlarga yaxshi zo'q berishga tirishmayman. Akbar inimning aytgan bu naqshi nozik tema, yaxshi bir tema. O'zining otasini yaxshi ko'rmaydigan odam yo'q. Uning ustiga bu naqshning melodiyasi chiroyli. Tekst melodiya orqali yaxshi ifodalangan. Odamni ta'sirlantiradigan bir naqsh. Uning keyindan Akbarmi bu naqshni nihoyatda chiroyli o'rindab berdi. Bundaq mayirlar tushib qolsa, mayirlar uchun afsunarlik, mush program uchunmi, hamda mush bizdek yetakchi ustozlar uchunmi bir afsunarlik ish bo'ldi. Shunga men Akbar uchun o'rindiq aylantirdim. Albatta Akbarning keyingi bosqich bo'lsin, keyingi muzika taraqqiyotidagi ishlar bo'lsin, men bir kishiga yordamini aymay qilishga tayyor. Adaş, bugün bizning uyda xo'g'ayamdiq. Xo'g'ayli. U yoqda materiallar bormi? Xo'g'aydigan bo'lmasa, Sherintamning materialini olib. Adaş, bizning uyda to'liq deyman. Bizning uyda Sherintamningki xo'go materiallarini ishlatamiz deyman. O'li uyda bo'lib ketdi degina bu. Gap shu edi. Ishtaqlayman. Şinjan Sedef Sodiçeklik Mesuliyet Şirketi bizden bu qetimki programımızın tajdarlıqını aldı. Bu şirketki minnettarlığımızı bildiriş bilen birge. Bu programımızı Şinjan Aylınaz Guroyi alayda talep qilgan sizlarga minnettarlığımızı bildirimiz. Bu programımız bilen Şinjan El Nuri Yezigilik Fen Texnika Teraqqiyat Çeklik Şirketi stratejilik hemkarlaşkan. Sizlarga köptün-köp rahmet. Şinjan Qaydu Yemeklik Çeklik Mesuliyet Şirketi programımızga yakından yardım bergen. Sizlarga minnettarlığımızı bildirimiz. Beijing Taşqın Xalqaro Pay Kontrol Guroyi Tartuq yürüşlük konuları programımızda alayda qo'lladi. Köp minnatlarımız. Qadrli do'stlar, Badam Lavi Atitali Şinjanlıqlarning maharat ko'rsatuvchisi darhol arqaysi cho'ng yanfon aptikallardan Badam Lavini izlab qachilab, yanfoningiz orqali kursantlarning katta maharatlarini ko'rishni unutib qolmang. Undan boshqa programmamizni Şinjan Radio Televiziya Tori Aynak Talla televiziyasida mi ko'ra olasiz? Adaş mı turda qattiq bir yaxshiroq bunda bu tarjima filmi yo'qmi? Qiziq kelsa. Qara, va izlash kino aptitali yoki izlash apchaqini ko'ra, kunda yangi kinolar chiqadi, uning ustiga ham so'zak, ham to'rsurt tez. Bo'lmaydi. Voy, men tushirayapsan? Tushira. Acha. Ha. Sizlar tushiringlar. Tuvanda endi melodrama İtalya degan naqshni anglasak. Mening ismim Adil Turg'un, Xotanning Kiriya noyasidan keldim. Mening shu naqshlarimning asosiy uslubi bo'lsa, lirik tusni olgan naqshlar bo'ldi. Endi shu mening akam kichikidan boshlab elektronlik ro'yxat chaqanchi. Men kichikimdan boshlab akamning oldida cho'ng'anligim uchun akamningki shu muzika jihati tirishayotgan kunlari bo'lsin, natijalar bo'lsin, tortgan jafolar bo'lsin, menga izchil ta'sir ko'rsatganda, shuning bilan mening shu muzika sohasiga kirishimga shu akam asosiy turk o'ynagan desam bo'ldi. Bu sahnaga chiqib, shu to'rt ustozdan texnik cho'nqirlagan bilimlarni olib, keyin o'zim texnik tirishma. Agar to'rt ustozning hammasi siz uchun o'rilsa, siz kimni tanlaysiz? Yemek-içmek, kiyim-kechak, öymülük, import mallar soğutusu qatarlıq jihatlarda oldingi o'rinda turayotgan Aylin Azgroyimi mayirlarga omad tilaydi. Tanışıp chiqaylik ukam. Bo'ldi, mening ismim Adil Turg'un, Xotan Kiriyadan keldim. Öymülükçilik ishlatyapman. Öymülükçilik. Qo'shimcha, bu kasb, nima kasbda o'qigan? Kestim muzika ma'rifda o'qigan. Muzika ma'rifda. Unda o'g'anda bu ishda biz albatta Aygul eng dastlabda sening uchun o'rindiqni aylantirgandan shu Aygul ma'lumning fikrlarini bir anglaylik. Aldı bilen sizni təbriklayman, Afgan mübarək olsun. Bək çiraylıq etib bədiniz. Avazınız kontrol bək yaxşı.
Rahmat. Kontrol shunchaki yaxshi. Nafaslar to'xtamay xuddilik bizning yurkimizning so'qish to'xtamagan o'xshash, nafasni to'xtamay berilish kerak-ku. Har qanday vaqtda, mayli to'van ovoz bo'lsin, mayli yuqori ovoz bo'lsin, nafas shunchalik yaxshi. Andan keyin yuqori ovozning kontrol, to'van ovozning kontrol hammasi shunday yaxshi. Andan keyin Juanxuan ovozningki o'zgarish o'rinlarini shunday yaxshi qildingiz. Bu naqshini siz qandaq bo'lib bu naqshini aytay deb qoldingiz? Bu naqshningki icra qiluvchisi italiyalik naqshchi Andrei Bocelli'ning naqshi. Andan keyin men shu dashoga chiqishdan burun chet elcha bir naqshlarga yaqin kelib qolganda men dashoga chiqib shu tunji bo'lib olgan naqsham shu naqsha. Andan keyin buningki muzikasi, orkestr muzikasi, andan keyin buningki aytgan odam ama bo'lganlik uchun men buningki tirishchanligi, andan keyin buningki ovozningki tusi bir to'ngsu bilan andan keyin meyshingniki aralashma, birlashma bir xil uslubda buningki. Shuning bilan men bu turibla tadqiq qilish bilan birga bir yaxshi ko'rib qolib bu naqshni shu şey olib chiqdim. Bak yaxshi o'rnabsiz ukum. Tekst chatda azroq masala bor. Tekstni yana azroq kuchvatsangiz, lekin ovoz yaxshi. Biz bilamiz yaxshi. Mesaj ikinci qatimda aylandik. Biz endi texmi yanam yaxshi bo'lsa, yanam mukammal bo'lsa deb shuni talab qildik endi shu. Hop, Aygulning yaxshi fikrlari. Agar Aygulni tanlab qolsangiz, tekstimi chataq yo'q ekanda qaraganda. Men ikinci qatim aylandim. Aylanishimda garchi Meyshin Chanfada shundoq bir mukammal bir ovozni olgan bo'lsam-mu, lekin bu ovozning ichini o'zbay deb o'tgandek ommabop uslubga loyiq bo'lgan bir ovozni his qilib yetaladim. Xuddiligi mening kichik vaqtlarimda shu Abdullah ustoz Xoliyonning naqsini bek anglaydigandichu. Men shu quloq mollis bo'lib anglaydim. Shuningdeki hissiyotlar, lirikaga kelgan hissiyotlar dal joyida kelyotdi-da. Shunda bo'lgandan keyin endi Meyshin Chanfada go'zal ovozda tarbiyalanib chiqib ekansiz-ku, ha? Endi o'yimlilikdan yenib chiqib sahnaga chiqingiz bormi? Bor. Nimishqa o'yimlik shunda go'zal ovozda tarbiyalanib o'yimlikchilik bilan shug'ullanib qoldingiz? Endi meningki o'zimning o'qigan kasb muzika ma'rifidan keyin men ba'zi sabablar bilmasan hozir hamiyada shu talab qiladi emasmi? Shunga kinishkilarni eplanmasa bilan. Lekin sizning ovozingiz shunda yaxshi. Sharoiti yaxshi, mayli yuqoridan bo'lsin, mayli tuvandan bo'lsin, hissiyot jihatdan bo'lsin. Mush bo'libmi ommabop naqshchilik keraklik hissiyotning hammasi to'lib teshib turibdi. Buni ishiltish kerak endi. Agar kerak bo'lsa biz ba. Ma'qul, rahmat. Xo'sh kelibsiz sahnimizga. Naqshi boshlangandila menga rasmiy ta'sir qilgan ovozning to'g'ri bo'lsin, boshlanishdilar. Endi men bu naqshni anglash jarayonida cho'qim mush ovozingizdan hamkorligimiz asosida nihoyat yaxshi foydalana oladigan, foydalanib sizning mush alayligingizni bir qesib chiqa oladigan bir asarlarni chiqara olamiz degan umid bilan siz tarafga turib aylandim. Yaxshi ustuq bo'lsin. Hop, nima degan yaxshi. Mushu bahola ama shu eng oxirgi diplomni olgandimi bek odamga bek ta'sir qildi. Asli yaxshi qolg'uchi emasmi? Josh Grobanni bilamisiz-ku? Olgan, lekin nomini olgan, lekin naqshlardan ancha nima qilib bo'ldi. Siz shu bizning Josh Groban. U bek yaxshi naqshchi, u shu Andrey Bocelli'dan keyin yetishib chiqqan. Intayinilqi nochi naqshchi. U qanday nochi deganda shu italyancha ma'volik Meyshin naqsh aytishni ommabopga eng yaxshi birlashtirgan. Ondan sizning ovozingiz haqiqatan bayon Mo'minjon ustozim dedi. Yaman payzi bir narsa chiqdi shu ommabop tarafga sal ta'ssaq. Bu bundaq aytishni maktabda Aygul bilan o'tganmi yo o'zingiz bundaq bir izlanib bu bola o'zi izlangandekdir. Endi maktabda qolgan vaqtimda bizningki Meyshin tanlagan vaqtimda meningki kasb o'qitishim Amir Aygul Abduqodir ma'lumchi. Shu men oshmalimdan bir tarafdan Meyshin o'rganish bilan birga yana bir tarafdan shu men o'zim qiziqadigan Andrey Bocelli'ninki
ovozi, andan keyin buni tarjimalini ko'rish orqali aytgan naqshlari o'tkazgan kichiklarni ko'rish orqali shu tadqiq qilish orqali bakmi mukammal qila olaman deb o'ylamayman o'zimcha. Mayli, uni mukammal qilaversangiz bu yerga kelmaydingiz degasiz. Endi o sana shu ham bir oshpazlikni yutgan yetchu. Oshpazlikni yugitimiz. Uningda polo etishni mugundgan gap, lag'ma etishni mugundgan gap, har xil tomoqlarga bir pir bo'lib ketadigan gapda. Shuning hozirqidek mashundaq o'zingiz shu har xil uslublarda shu yug'urib apag'ingiz shunday yaxshi bo'libdi. Buningga hargizliqi bizniki bu ichimizdan portlab kelayotgan bu ishtiyoq, bu so'yish, bu mehr muhabbatni hargiz sizga o'qituvchi berolmaydi. O'qituvchi faqat sizga eng to'g'ri yo'lni, eng mundaq maqsangiz eng tez bora olasiz, eng to'g'ri bo'ldi degan yo'lni ko'rsatib beradi. Lekin asosliq yo'lni ya'ni mang'uchi o'zingizchi. Shuningga siz beshidilar maktab kirishni oldida Andrey Bocellining mush asarlarini ko'rib, yaxshi ko'ribsiz, mush jihatdan taraqqibsiz. Ham siz buningdanmi ko'pligan shaxlab, texmi ko'p yo'llarga mang'alaysiz. To'g'ri, rahmat. Mavlana giponi oyig'ini anglayli. Oy bo'lib qopdimi? Kechiring. Oshpazlikda yaxshi o'rganibsiz. Oshxonada birga ishlamdiqamsa. Unda o'choqlarim bor. O'choqlar. Gap tugdimi? Gap tugmadi. Tugdimi? Qamay tugga o'xshaydi. Gap tugadi. Deyishimiz ham o'mja ustoz. Endi pola olamdi, suqashma o'zi tanlasin endi. Hozir o öymülükçülükten sahneге chiqishdir ta'sischi bu. Siz shuncha yaxshi kasbni o'qibsiz, o'qib berib, buni ishlatmasdan öymülükçülükka berib qolibsiz-da. Umuman bir yaxshi kasb, pul topadigan omdan ish, lekin manda ovoz zoya kasb bo'lmaydi. Bu ovozni parlandirish kerak, jo'lalantirish kerak. Jo'lalantirish uchun xaridorlig'ing bo'lmasa, zibolig'ing nada bor deydigan bir gap bor. Zibolig'ingizni biz keltiramiz. Degan yaxshi. Demakchi bo'g'ini öymülükçülükmü yaxşı. Onu qilib turlar. Ammo yaxshi bir tarafda demakchi qo'y, bir yaxshi bir kasb egizganda. Buni tashvib etmayli demakchi. Xo'sh. Unda bo'lsa oxirgi tanlashimiz mening eng oxirgi tanlashim Adashma tartıqdan qolasın hiç bakka bekpeyizin. Bo'ldi adashma tartiqlarni toza ichamayman degina. Adash bu tartiqning qansiz qo'lasi, ichar boshqacha uzr. Bir ichib boqayman bo'lsa. Bo'ldi ekan. Kang to'rdosh do'stlar, shunaqla ekran oldidagi aziz ko'rmanlar. Bizning bu qadimgi mahirlarimizga albatta program guruhisidan oid katta bo'lgan mukofotlarni tayyorladik. Balkim sizlarmi biz bilan birlikda bu mukofotlarni anglab yiqishga betoqat bo'lib bo'lishinglar mumkin. Birinchi bo'lgan mahirni Shinjang Sadaf Sodichaklik mas'uliyat sherikati 120 ming yuan qiymatidagi avtomobil bilan tartiblaydi. Undan boshqa ikkinchi bo'lgan mahirni Shinjang Aylanaz guruhi 100 ming yuan qiymatidagi avtomobil bilan tartiblaydi. Üçüncü boğan mahirimizni Şinjan Al-Nuri Yezigilik Fen Texniki Teraqqiyat Çeklik Şirketi 80 ming yuan qiymatidagi avtomobil bilan tartiblaydi. Dördüncü boğan mahirimizni bo'lsa Şinjan Qaydo Yemeklik Çeklik Mas'uliyat Şirketi 60 ming yuan qiymatidagi avtomobil bilan tartiblaydi. Demek mukofot buyumlarimiz intayin katta. Biroq bu mukofotlarga erishishmi oson emas. Mahirlarimizga şirketlar bilan birlikda omad tilaymiz. Biz bu minutlarda programımız qatnaşqan mahirlarni qo'llab ularga katta in'omlarni tayyorlagan shirkatlarga minnatdorligimizni bildirish bilan birga yana ekran oldidagi sizga minnatdorligimizni bildiramiz. Shundaqla qo'lingizdagi telefon orqali bizning bu yaxshi mazmunlarimizni atrofingizdagilarga ham bahrlab qo'yishingizni so'raymiz. Sizchi bu mahirimiz qaysi ustozni tanlaydi? Tafsilotiga qiziqsangiz, diqqatingiz kelar haftadagi Sadaf Yipak yo'li sadosi programmamizda bo'lsin. Yipak yo'li sadosi, sevgining yo'q chegasi, xushxabozlar saynasi, Yipak yo'li sadosi, Yipak yo'li sadosi, sevgining yo'q chegasi, xushxabozlar saynasi, Yipak yo'li sadosi. Yipak yo'li
İpek yolu